500 ta qo'zining ichidan 16 tasini saralab olganman. Assalomu alaykum, Optim qo'y markazi obunachilari hamda Ismoil Uz kanal obunachilari. Hurmatli obunachilar, 8 oydan boqayotgan yaxshi qo'chqorlarimizni zotga tayyorlab qo'yganmiz akalar, tayyor. Ko'rishingiz mumkin. Akalar, bu yerda 16 dona 500 ta qo'zining ichidan saralangan. 500 ta qo'zini ham qanday bo'lgan? 5-6 partiya ichidan bitta terib olganmiz akalar. Sotuvga chiqarib qo'ydik, tayyor akalar. Ayg'irligini mana ko'rib turibsizlar guvohi bilan. Narxini telefon qilasan, xudo xohlasa kelishgan holatda afg'on ishqiboziga afg'on, gisar ishqiboziga gisar, oq ishqiboziga oq turidan bor, kashtan ishqiboziga kashtandan ham bor akalar. Kimda qo'yi bo'lsa, qo'shgan qo'chqor qidirayotgan aka ukalarimiz bo'lsa, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida Optim qo'y markazida turibdi akalar. Kelib bemalol xarid qilishlaringiz mumkin akalar. Narxini ham dollar pollar demaymiz, kelishilgan holatda arzon narxda, chiroyli narxda qilib beriladi akalar. Xudo xohlasa xursand qilamiz akalar. Hammasi bizni obunachilar uchun, siz aziz obunachilar uchun. Likelar bosib qo'llab-quvvatlab qo'ying akalar, eng arzon sizlar uchun taqdim etib bo'ladi. Kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yasiz. Xudo xohlasa narxni ekran ostidagi nomerlarga telefon qilasizlar, xudo xohlasa kelishtirib yo'lida qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.